Yan başka ya ki teri astıge bugünkü künde cüdeyem köp sorulayatken saval bu. Azuka ve kuvvet bomeydigen ukol aladigen bosa rozanı büzülmesliğige ulamalar yakdil fikir bildirgenler. Fatvai Hindiyada bunge asas bar. Fatvai Hindiyanı sahibi aytadılar ki terini arasından içkerige yağ kabi narsalarını kirişi rozanı açmaydı. Adati yollardan başka caylardan terinin arasiga narsa kirishi, masalan ilon chaqib olishi, ilonni zaharini kirishi, hattoki u tomirdan chaqqan bo'lsa ham degan jumlasi bor. Sovuq suvda g'usl qilish natijasida teri orasidan ichkariga suv o'tishi ro'zani ochmasligiga barcha ulamolar ittifoq qilganlar. Ya'ni odatiy yo'ldan tashqari terini teshiklaridan kiradigan hech bir narsa ro'zani buzmaydi. Yana bugungi kunning dolzarb mavzusi bu koronavirus balosi va bunga qarshi emlanayotgan huquqna. Vaksina deb qo'yamiz-ku. Ana shu vaksina. Bu ham teri ostiga bo'lganligi uchun, mushakka qilinadigan ukollardan bo'lgani uchun ro'zani ochmaydi. Bu vaksina degan narsa uni ustiga oziqlantiradigan narsa ham emas. Yuqoridagi fatvo va hozirgi kundagi dunyo fatvo uyushmalarining fatvolariga binoan ro'zador holida inson emlanishi demak ro'zani buzmaydi. Ulamolarning ko'pchiligi tomir orqali qilingan ukol ro'zani buzadi deganlar. Buzmaydi deganlari ham bor, ammo lekin biz ehtiyot yuzasidan buzadi deganlarni qavllariga ergashamiz. Agar ukol olmasalar bemorliklari ziyoda bo'ladigan bo'lsa ro'zalarini ochadilar va bir kuniga bir kun qazosini tutib beradilar. Agar majburiy holat bo'ladigan bo'lsa bo'ksaga mushakka olinadigan ukol olinadi, ro'za ochilmaydi. Ammo tomirga oladigan bo'lsak uni yo saharlikni tugatishdan oldin olaylik yoki iftordan keyin olaylik. Kunduzi davomida bemorligimiz ziyoda bo'ladigan bo'lsa, birinchi o'rinda insonning sog'ligi turadi, inson uzrli hisoblanadi va bunga oyatda dalillar, hadisda dalillar turibdi. Ro'zasini ochadi va tuzalganidan keyin bir kuniga bir kun tutib beradi, buni kafforati yo'q.